Marafon sözü aslında Yunan tilidan olingan. Marafon tekisliklari Yunanlar forslarni mag'lub qilgan joylar edi. Grek yugruvchisi Filippetler forsning mag'lubiyatga uchraganligi haqidagi xabarni yetkazish uchun marafon tekisliklaridan Afinagacha 40 km masofani bosib o'tdi. Xabarni yetkazgandan so'ng u yiqilib vafot etdi. O'shandan beri marafonlarning aniq uzunligi va davomiyligi munozaralarga sabab bo'ldi. Lekin katta marafonlar bir joyda taxminan 40 kilometrdan biroz kamroq masofada joylashgan. Ammo marafon haqida barchasi ma'lummi bizga? Keling, buni aniqlab olamiz. Marafon Yunon yugurucisi Filippin xotirasiga bag'ishlangan. Marafon tekisliklarida jang maydonidan 42 kilometr uzoqlikda Afinaga xabar yetkazish uchun yugurdi. U ko'p o'tmay qulab tushdi va vafot etgan. Sunita Uyimiz kosmonavt bo'lib, xalqaro fazo stansiyasida butun Boston marafonida qatnashayotgan singlisi bilan bir vaqtning o'zida marafonda yugurgan. Birodarimiz Madonna Buder temir rohiba deb nomlangan va u 325dan ortiq yugurish yo'lagida yugurgan bo'lib, 82 yoshida oxirga yetkazgan eng keksa odam bo'ldi. Paula Ratliff 2005-yilgi London marafonida diareyasi bor bo'lsa ham g'alaba qozongan. 100 yoshli Britaniya fuqarosi Fauja Singh 2011-yilda marafonda ishtirok etadigan eng keksa odam bo'ldi. Ba'zi marafonlarda hali ham yo'lda bo'lganlarni olib ketish uchun muayyan vaqtdan so'ng keladigan avtobuslar bor. 50 ming kishidan bir nafari marafondan so'ng 24 soat ichida yurak xurujidan vafot etadi. Cliff Young 61 yoshli avstraliyalik 875 km Sydney Melbourne chidamligida qo'lga kiritgan. Chunki u boshqa sportchilar uxlab qolgan bo'lsa ham tun bo'yi yugurgan. Britaniya tadqiqotchisi va sarguzashtchisi Sir Ralph Fiennes bir necha oy oldin yurak xurujiga uchragan bo'lsa ham 7 kun 7 qit'ada marafonda qatnashgan. Rekordchi Stefan Engels 365 kun ichida 365 marafonda qatnashdi. Vaholanki, yoshroq bo'lgan paytda unga astma borligi sababli sportdan uzoqlashish kerak deb aytilgan edi. Marafonni yakunlagan eng og'ir odam amerikalik Charles Bungit edi. U taxminan 200 kg og'irlikda bo'lgan. Har yili Uelsda insonlar va ot marafoni o'tkaziladi. So'nggi 10 yil ichida odamlar faqat 2 marta g'alaba qozondi. 2010-yilda Chilida konchilardan biri Edward Pena 10 hafta davomida yer ostida qolib ketgan. Bu vaqt davomida esa faqat shug'ullangan. Tez orada ozodlikka chiqib, yaxshilab ovqatlangandan so'ng marafonda yana qatnashgan. Dengiz xizmatchisi John Dunbar poygachilikning aksariyat qismini boshqargan. Lekin uning guruhi suv tanqisligi yuzaga kelgach, unga piva bera boshlagan. Shunisi ajablanarlisi shundaki, John mashinalarga urilib qoqilib keta boshlagan, lekin ammo finishgacha yetib kelgan. 21 yoshli kanadalik Terry Fox saraton kasalligiga chalinib, bir oyoqdan mahrum bo'lgan va Kanada bo'ylab yugurib saraton kasalligiga qarshi ogohlantirgan. Ko'p vaqt o'tmay saraton o'pkaga yetib borgan va vafot etgan. Marafonning zamonaviy uzunligi 42.1 kilometrga teng bo'lib, 1908-yilda London o'yinlarida o'rnatildi. Bundan oldin marafonlar o'z masofasidan farq qilar edi. 1977-yilda Wesley Paul NWC marafonida 3 soatdan oshiq vaqt mobaynida yugurgan. U 8 yoshda edi.
2003 yili Will Ferrell Boston marafonini yakunladi va o'z oldiga qo'ygan maqsadlarini amalga oshirdi. 4 soatdan kamroq muddat vaqt ichida Elvis kabi kiyingan odamni o'zib ketib, finishgacha yetib kelgan. Dik Hyot o'zining nogiron o'g'li bo'lganiga qaramay, uni surish, tortib yurish paytida 247 ta triatlonni yugurgan. Katrin Schwitzer 1967 yilda Boston marafonida qatnashadigan birinchi ayol edi. Dastlab uning ayol ekanligini anglamagan amaldorlar uni poygadan olib tashlashga harakat qilishgan. Hozirgi paytda taxmin qilganingizdek, odamlar va otlar sayyoramizdagi eng yaxshi masofaga yuguruvchilar hisoblanadi. 1996 yili Boston marafonida davomida Uta Piggik ilk marta birinchi bo'lib ayol ishtirokchi sifatida marraga yetib kelgan. Barkli marafoni dunyodagi eng xavfli marafon hisoblanadi. Qamoqdan qochilayotgan joyga o'xshab 100 metr o'rmonlikdan o'tadi. 1904 yilda St. Louis Olimpiadasi paytida erkaklar marafoni juda tartibsiz edi. Avtoulovning birinchi qismida eng ko'p yo'l bor edi. Ikkinchisi esa kalamush zahariga qarshi emlashdan so'ng marra chizig'i bo'ylab o'tkazilgan. Uchinchi yo'l esa musobaqaning o'rtasiga o'ralgan edi. 2007 yilda 3ta sabr-toqatli sportchi, amerikalik Charlie Engle, kanadalik Ray Zahab va Tayvanlik Kevin Lin Sahara cho'lida yugurishgan.